Assalomu alaykum. Kelayotgan ayyominglar bilan har doim shunaqa guldek go'zal bo'lib yuringlar. Mana shu gullarni sizlarga olib keldim. Rahmat. Mana chiroyli o'zbechkalarimga umringlar uzoq bo'lsin. Xalq xizmatida hech qachon charchamanglar. Har doim shunaqa guldek chiroyli bo'lib yuringlar. Har doim shunaqa zo'r настроение da bo'linglar. Guldek go'zal bo'lib yuringlar. Hech qachon charchamanglar. Oilanglar baxtiga sog' bo'linglar. 45 yildan beri ishlayotgan shu yerda ayollarimiz ham bor ekan. Ular uchun ham sovg'amiz bor. Hammanglarga boringlar uchun kattakon rahmat. Nasiba opa, bu ham sizga. Assalomu alaykum. Shunaqa guldek chiroyli bo'lib yuring. Rahmat. Iloyim umringiz uzoq bo'lsin. Tabriklayman. Kelayotgan ayyominglar bilan oilanglar baxtiga sog' bo'linglar. Xudo xohlasa yana yaxshiliklarda ko'rish nasib qilsin. Hammanglar uchun, qilayotgan xizmatinglar uchun kattakon rahmat. Men sizlarni yaxshi ko'raman. O'zbekcha mohiga podpiska bo'lib qo'yinglar, meni kuzatinglar. Rahmat. Xo'p, yaxshi ishlanglar. Kelayotgan yangi yillar bilan. Sog' bo'linglar. Rahmat opajon.